Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Mana bugun biz yangi video olyapmiz. Biz hozir videodan oldin bir narsa aytmoqchimanki, yaqin o'tadi inshaalloh uzum nasiya va chakan bo'lib berishga yo'l qo'yapmiz. Firma ochdik, firmamiz yaqindan boshlab ishga tushib boshladi. Shundan boshlab, masalan, keyingi haftadan boshlab bemalol bo'lib turishga berishimiz mumkin. Hozir bugungi Abzuqa notlarımız ofisnoy, igrovoy ve orta derecedeki notlar bo'ladi. Bizde narxlar 30 dollardan başlanadı. O notbuk xohlagan qarab. Mesela uchun oddiy bitta notbukning ekran narxi 25 dollar 30 dollar turadi. Oddiy misol uchun. Biz aksiya qilamiz 30 dollar. U 30 dollar notbukda faqatgina video ko'rsa yoki Excel Word'da ishlasa bo'ladi. Ba'zilar biz hozir kanalga aksiya qilyapmiz. 50 dollar, 60 dollar qo'ysak telefon qilib, aka buni AutoCAD'ga ishlasa bo'ladimi? Aka buni PUBG'ga o'ynasa bo'ladimi? Unaqa emas. O'zlaringiz ham qisman noutbukdan qanaqadir xabardor bo'lishingiz kerak. O'zi noutbuk nima o'zi? Noutbukda nima qilsa bo'ladi? Qaysi noutbuk nima kerakligi haqida ham o'zlaringiz ham qisman tushuncha bo'lish kerak. Men hozir men sizga noutbuk ko'rsataman. Boshdan boshlab ko'rsatamiz ofisning noutbuklarimizni. Narxlari ham xuddi mana shunaqa ko'ringanda narx bo'ladi. Birinchi noutbukimiz bu Toshiba. Toshiba o'zi hozir chiqmay ketgan. Bu juda ideal saqlangan, faraz qiling. Misol uchun bir Jiguli bor. Juda yaxshi saqlangan, juda zo'r saqlangan. Bu ham shunaqa ideal holatda. Celeron bu 4 GB operatsiyasi bor. 512 GB HDD xotirasi bor. Atalib 128 TB SSD qo'yganmiz. Shu klientlar uchun, qotmaslik uchun yoki qulay ishlash uchun qo'yganmiz. Zaryadlar juda ham yaxshi. Buni narxi narxi 85 dollar narxi. Lekin ideal holatda. So'nga 1 million 100 shunaqa narx bo'ladi. Lekin zaryadlari hamma tomon chotki, umuman aybi yo'q. Bitta ham tezligi ham juda ham zo'r. Bemo hisobotlarga Excel, Word, talaba, buxgalterlarga, любойga bemo ketadi mana shu ofisda dasturlar hammasiga. Xuddi shunaqa manaqa. Bular qalin, sababi pakinga eskiroq hisoblanadi. Lekin ishlashda muammo bo'lmaydi. Hech qanaqa muammosi yo'q bularda. Ekranni LED bo'ladi. Xotirasi 500 GB, ichiga qo'shimcha 128 GB SSD bilan jihozlanadi. Hammasi bularda ko'rinishi yoki anaqasida hech qanaqa muammosi, singan, qirilgan joyi bo'lmaydi. Bularda narxlari shu 85 shunaqa atrofida chiqadi. Eski bo'lsa, qalin bo'lsa shu 100 dollarga bormaydi hech qaysi. Mana mana shu notebookimiz, qarang. Juda zo'r notebook. Qarang, hajmi katta, ko'rinishi katta, og'ir bo'lishi mumkin. Bu narxi 125 ming so'm. Bitta noutbuk narxi 125 ming so'm noutbuk narxi. Ishlaydi. Bu hech qanaqa endi batareyasi o'lgan, yangi batareya qo'ysa bo'ladi bemalol. Buni hozir to'liq to'ka tiqib ishlatiladi. Narxi 125 ming so'm. Bemalol kino ko'rsa, yo qo'shiq eshitsa, Excel Word'da ishlasa bo'ladi. Faraz qiling, 125 ming nima beradi? Bitta, misol uchun oyoq kiyim ham bermaydi-da. Siz noutbuk olasiz. Bu aksiya bu. Narx. Mana shunaqa. Core 5 ikkinchi paketini boshlang'ich IT Python JavaScriptlarga bemalol bo'ladi. Sababi bu 8 operativ qilingan, SSD qo'yilgan, yo hokazo ichi hammasini navbat qilingan, Nvidia videokarta ham bor, Photoshopga ham bemalol bo'ladi degan. Ko'rinishi eski, to'g'ri, lekin narxi ham shunga yarasha. Narxi 75 80 dollar atrofida chiqadi. U 1 million so'm 1 million 200 ming so'mgacha bo'lishi mumkin, lekin ishlashi juda ham zo'r. Bemalol foydali ish koeffitsiyenti ancha yuqori. Masalan, hozir siz 200 230 dollar, 220 dollarga masalan Lenovo Celeron yoki boshqa HP olasiz. Yangi ichi 1 tera bo'lgan bilan ham, HD bo'lgan bilan ham unda protsessor kichkina hisobiga unda uni IT ishlatish bo'lmaydi. Shuning uchun mana bu i5 bo'lgani sababli 8 operativga SSD HD videokarta bo'lgan sababli qisman boshlang'ich aytaga ishlasa bo'laveradi bemalol. Narxi 1 200 ming so'm. Va hokazo shunaqa. Bularda hammasini ko'rinishi mana endi yaxshi boshlaymiz. Masalan, mana bu HP bu standart, hamma uchun bir xil ketadigan standart. Kim xohlasa hammaga tushiradi bu. Ofislarga chiroyli, ko'rinishi yaxshi, 5 bahodan 5 baho. Anaqasi tirnalgan, shilingan, batareyalar hamma tomon zo'r, qirilgan joylari yo'q. Buni narxi 115 dollar qilib beramiz. Hozir hozirda hammasi ko'ringanda eshitilgan narx, bu hech qanaqa
üstüne ko'p narx qo'yildi, yakam narx qo'yildi, borsak narxi oshib ketdi degan gap bo'lmasa, kommentar ko'p ko'raman. Realni agar o'g'ilsang, mana narx bu, haqiqatan shunaqa bo'zmoq dollar ichiga SSD ham bor, HDD ham qo'yganmiz. RAM ham baland, xotirasi ham zo'r. Batareya iznosi ham yo'q. Narxi bo'zmoq dollar shunaqa. Mana HP 4120 eng yangi paketini 5 bahadan 5 baha 7 kun ya 8 kun daha işletilgen, xavatı zor. Bunun yangisi narxi 240-230 dolar turadi bozorda. Optimda shunaqa turadi. Biz bu narx 150 dolar mana. Bit bir marta ochib ishlatilgan Windows qilgan uchun narxi 100 dolar deyarli 100 dolar tashlayapti narx. Garantiya 1 oy. Hozir ko'rsatgan o'tlar hammasiga garantiya 1 oy. Bu N41-4120 protsessor 4 GB operativga 1 TB HD xotira bilan jihozlangan shunaqa o'zi. Keyin boshlang'ich aytgan churadi, bular narxi bir xil chiqadi. Core i3 HP 8 operativga 512 GB, 256 SSD chiqadi HP. Xot yaxshi, zaryadlar zo'r, zaryadni 2-3 soat bemalol ushlab beradi. Ofisga ham bo'ladi, buxgalteriyaga ham, shu ADNS hammasi churadi. Boshlang'ich aytgan churadi. Bun narxi 130-120 dollar chiqadi mana shunaqa. Xullas, bir gapni aytganda, shu kimda shu mablag'i kam bo'lsa, misol uchun puli kam bo'lsa, buni bo'lib to'lash emas, o'zingiz misol uchun pul kam bo'lsa ham 120 dollar, 150 dollar atrofida mana shunaqa noutbuk chiqadi hammasi bo'lib anaqasi nima edi? Shu IT-ga, boshlang'ich IT-ga, buxgalteriyaga hisobotda chiqadi hammasi. 120 masalan 100 dollardan patolog deymiz-ku, eng oxirigacha masalan 100 dollardan 150 dollargacha bemalol ofisga, boshlang'ich IT-ga, buxgalteriyaga olsa bo'ladi bizda shunaqa. Chunki bu yerda ko'rmay qolgan noutbuklarimiz ham ko'pda, masalan ko'rmay qolgan yoki hammasini to'liq afzal qilmaymiz siz uchun. Vaqtimiz yetmaydi. Mana masalan Lenovo 4020, masalan, xot yaxshi, 5 bahadan 4 baha, zaryadlar zo'r, ishlashi yaxshi, 1 million so'm. 1 million so'm. Mana masalan uchun bemalolga do'kondagi teshib ko'rishingiz mumkin. O'zingiz o'sha savdoni oldiga kelib guvoh bo'lishingiz mumkin masalan uchun. 1 million so'mdan beramiz mana bularni hammasini. Mana 4 ta bor shunda masalan uchun shunaqa ko'p. Bular hozir video qo'yapmiz. Video qo'yganimizdan keyin uzoqi 2-3 kunda hammasi sotilib ketish ehtimoli bor hammasi. Tengisi Lenovo 2000 512 GB xot ideal xotda narxi 70 dollar narx. Keling yana kelishib beramiz. 70 dollar noutbuk narxlari shunaqa. Ofisga. Xullas, bizda mana noutbuk hammasi narxlari shunaqa, narxlari shuna kelishtirilgan xotda bo'ladi. Masalan, mana oq kichkina noutbukimiz narxi 60 dollar. Bu masalan uchun bolalarga ham bo'ladi, masalan uyga qo'yib qo'ysa bo'ladi. O'qituvchilarga ham chora bemalol kamerasi almashadigan aylanadi degan. Xot ideal oq, juda xot ideal. Bu narxi 50 dollar bo'lish narxi. Mana bu netbook. Endigi noutbuklarimiz hammasi shu IT-ga moslashgan, Photoshop, AutoCAD, keyin full stack hammasi masalan uchun o'zlari o'zim tushunib ketaveraman. MacBook ham bor. MacBooklarda ham kamayib qoldi MacBooklarimiz ham. MacBook 2017 MacBook Pro Document karibkali zaryadchilari hammasi full komplekt. Sikli 500 ta sikl, zaryadka 500 ta sikl olgan. 8 operativga 512 GB o'zining chipi va xotirasi bo'ladi. Ovozlari hamma joyi zo'r, 5 bahadan 5 baha. Ashpkasi yo'q. Bu narxi 360 dollar. MacBook narx juda zo'r narx MacBook. MacBook'a boshladik, oldin qilmasdik, endi boshladik. Misol uchun 320 dollarga Core i5 olgandan ko'ra MacBook olgan 1000 marta yaxshiroq. Zaryadlari zaryad 6 soat, 7 soat, 10 soatgacha yetadi. Shunaqa. Keyingisi MacBook Pro 2019 yoki 2020lar ham bor. Bu Core i7 16 ga 512 GB SSD dokument karibkali, bunda bonusga Magic Mouse ham qo'shib beriladi. Bu ideal holatda. Ekran düğümü 15-16 düğüm, video kartali, Photoshop, AutoCAD ile bemalol ko'taradi, ofisga ham, IT-ga ham bemalol chiqadi noutbuk. Narxi 630 dollar, 620 ga beramiz. Keyingi noutbukimiz mana bu i7-12, juda zo'r noutbuk, juda qulay, juda zo'r noutbuk. i7-12, Pi processor, 12 yadr, 20 potok shunaqa, 16 ga 1 TB SSD ichi, juda zo'r. Diyal yangi, buni bitta ashkasi bor. Agar yaxshilaydi-yu, faqat zaryadkasini anaqa ko'rsatmaydi indikatorini. Lekin u o'sha ta'sir qilmaydi. Narxi aksiya 360 dollar. Core i7 12 Pro bu juda
bitta ashqasi bunga yangi batareya qo'yib yuborish kerak, o'sha yangi batareyani kerak emas ham, chunki faqat indikator u ishlash ta'sir qilmaydi. Narxi 360 dollar, juda zo'r narx. A7 12-inch paketlikni, ProBook 16 ga 1 tera Samsung SSD qo'yildi, o'zida bor shunaqa. Keyingisi Surface notebookimiz. Uzilib ketdi-ku. Bu Surface notebookimiz Core i5 8200 yot bo'ladi. Bu ham planshet bo'ladi, ham planshet, ham notebook. Bular kimlar uchun? Masalan, uzoq safar chiqqan odamlarga juda ham yaxshi. Unda tashqari o'qituvchilarga ham juda yaxshi, yengil, talabaga ham yaxshi, masalan, ko'tarilishga ham yaxshi, bemalol juda qulay. Ekran IPS ekran. Ekran IPS bo'ladi. Yoqib oldan zoomga qilsam kamera juda ham yaxshi. Orqasida ham kamerasi bor bemalol. Ham telefon, ham planshet, ham notebook. Hammasini kutib qiladi. Bu narxi 180 dollar. Bundan kam qoldi, shoshilinglar. Va shunaqa notebookimizdan i5 11 ekran displey juda ham tiniq, juda ideal. Juda ideal. Amerikadan kelgan bizga bundan 5 ta 6 ta keldi hozircha. Narxi 270 dollardan. Yana ham tekshiramiz, agar mana shu YouTube orqali kanal orqali kelsang, tekshiramiz narxlarini. Bizde kanalımız, mana shu videoda devamlı ko'rib olasizlar. Bizde Telegram'da var, Note Pro. i3 11 Silver, bizde hammasi chiroyli, yaxshi-yaxshi dizayn qo'yganmiz, i3 Silver. Ha, tushunib ketaman mana shuni. Ketdi. Demak, i3 11 8 ga 256. Yaqinroq ko'rsatsam mumkin bo'lmaydi. Kvadrasi juda ham chiroyli. Silver rangda qadi, ekrani ham juda ham yaxshi, Full HD IPS ekran. Bu ko'rin deyarli yangi holatda qisman ishlatilgan, misol uchun 12 kunda shunaqa ishlatilgan bu. Bunga ham garantiya 1 oy. Hammasi garantiya 1 oy beriladi, ishlashiga, batareyasiga, qotib, masalan uchun qotib qolmasligiga, qizib ketmasligiga garantiya beriladi, misol uchun. Agar noutbukka qanaqa garantiya bor bo'lsa desangiz. Buni xotirasi 8 GB RAM, 250 GB SSD iborat bo'ladi bular. Shunaqa, bu keyingisi Asus Expert Book, ko'rinishi juda ham metal korpus, juda ham tiniq ko'rinishi, IPS ekran, Ryzen 3 5000 seriyasi 8 GB operativka, 250 GB SSD bo'ladi bular. Bemalol boshlang'ich ITga, Photoshopga, buxgalterlarga juda ham qulay, chunki bular yonida nam klaviaturasi bor bemalol, ekran IPS, holat ideal, narxi 200 dollar. Mana. Juda ham chiroyli, baquvvat notebook, Asus notebookimiz. Agar video davomida meni gapimga yoki noutbukda qanaqaligi tushunmagan bo'lsalaring, bemalol o'sha YouTube'da tagida qo'yilgan telefon raqamiga telefon qilib, telefon so'rashingiz mumkin. Bemalol tushuntiramiz yoki biz o'zimiz kanalimizda har bir noutbukimizni bitta-bitta qilib, avzo qilib qo'yganmiz. Yoshi nechida, RAM qanaqa, nima qiladi, nima yeydi, shuni hamma shunaqa to'liq yozadi. Keyingisi Acer Gateway. Ya'ni Acer kompaniyasining Gateway degan nomli noutbuki. To'liq deyarli metal korpus hisoblanadi, 75% metal pashti. Core i7 12, 10 yadr 12 potok, 10 yadr 12 potok juda baland chiqargan. Ekran sensor, holati juda ham yaxshi, 5 bahodan 5 baho. Qo'lga atcha chetkazali, 8 GB operativka, 12 GB 8 GB operativka, 250 GB SSD. Bu hali zavodsko, hali hech narsa qo'ymagan, ovozi juda ham qattiq ovoz chiqadigan, ITga bemalol tushadigan, yengil, ixcham, ko'tarilishga qulay. Acer'den Gateway degan nomli noutbuki, buning narxi 370 dollar. i7 12 narxi shunaqa. Va hokazo, shunday noutbuklarimiz ko'p, bemalol. Masalan, uchun bularda hali to'liq arzoq qilishga vaqtimiz bo'lmaydi. Masalan, HP ProBook, Core i5 10, AutoCAD, Photoshop, grafik, masalan, o'yinlar, PUBG, Dota, Counter va xulosa o'xshagan o'yinlar bemalol, Blur, masalan, hammasi bemalol ko'taradigan noutbukimiz. 12 GB operativka, 2 ta bor bundan, 10 GB degan bor, 12 8 GB degan bor, 1 tera xotira, 256 GB SSD'ligi bor, video karta MX GeForce 330, bemalol shu o'yinlarga o'ynab ko'taradi, IT ham bo'ladi, hammasi chiroyli, ko'rinishi chiroyli, metal korpusdan qilingan, narxi 280 dollar, yana ham kelishib beramiz. Hokazo, shunaqa notlarimiz ko'p, masalan, uchun i3 11 IPS ekranli tagi pachivitga Asus dokument korobkali, deyarli ko'p dokument korobkasi bor. Ko'pchiligi anaqasi ko'rinishi silver rang ko'rgan bo'lsangiz, chiroyli rang, hammasi chiroyli rang tanlangan.
hammasi mana shuni o'tamizda. Endi bu robotchi deb ja robotchi emas. Qisman ishlatadigan bo'ladi. Masalan, bir oy 20 kun biz ham noutbuk olib kelayotganmiz yoki olayotganmizda tanlab, sayrlab, o'sha kreditlar uchun komfort shaklini olib qolamiz hammasini. Narxi $310. Shunaqa bizda masalan undan tashqari 360 graduslik aylanadigan noutbuklarimiz ko'p. Masalan, mana bu 360 graduslik aylanadi. Samsung Ultra Core 7, Core 7 10, 16 ga 512 shunaqa ekranni, ekrani juda ham tiniq QLED ekran, juda tiniq ekran bo'ladi. Pachetka klaviatura, qo'lga apchetkali. Biz aslida buni bittalab tushunishga vaqt yo'q, sizga bittalab tushuntira olmaymiz hammasini, vaqtimiz yetmaydi. Shuning uchun bularni har hammasini xarakteristikasini kanalimizga tashlab qo'yiladi. Kanalimizda bor. Kanalimiz Telegramda Note Pro. Kanalimizga a'zo bo'lib qo'ying, esdan chiqmasin. Qo'lga apchetka chatkali. Ko'pchiligi bor. Bunda masalan, bunda ham bor, qo'lga anaqasi bor, apchetka. Men uni sizga hozir to'liq ayta olmayapman. Ko'pchiligida yuzga Face ID ham bor. Va shunaqa mana HP Spectre'imiz bor. Buni ham xat zo'r HP Spectre ko'rinishi kursiler metal rangda, Core 7 8-9 pakanlar bor, 12 ga 250 watt SSD, dokument naqa korobkasi bor, ideal holatda narxi Spectre ruchkali bu. Narxi $320 beramiz. Shunaqa ko'p mana qayerlarda o'tamiz ko'p. Shunaqa endi bundan tashqari manaqa ofisga manaqa juda yaxshi notlarimiz bor, qulay. 160dan chiqadigan mana shunaqa notlarimiz ko'p. Ofisda dasturga ko'rsatadigan ko'p manaqa Lenovo'larimiz ham bor. Manaqa Lenovo AMD Athlon 8256 yangi $210 mana shunaqa. Yangi berilgandasi bor $210 AMD Athlon 8256 bu DDR5 mana shunaqa. Bizda notlarimizni hammasini rosa ham ko'p. Masalan, hozir men hammaga iltimos qildim, bizni kanalimizga a'zo bo'lib qo'yishdi. Masalan, men MacBook Air 2013 va 2014 shunaqa aniq buni yilni qaramadim hali. Bilaman, 4 ga 250 watt SSD, narxi $130. MacBook Air, MacBook yaxshilik, zaryadlari zo'r, kichkina. 11 deyim, 12 deyim shunaqa. Bemalol MacBook sotib olish mana juda arzon narxda. Bundan tashqari HP'larimiz bor, Asus'larimiz bor, narxlari shu. Men hozir sizga umumiy aytaman, siz IT'ga kirgan bo'lsangiz, boshlang'ich IT va o'rta IT, yuqori IT'ga olaman desangiz, eng kami $300 boshlanadi. $300 600-700 mana shunaqa ketaveradi. Bu bo'lsa ham eng yaxshilar shunaqa. Mana tepadan masalan narxlar shunaqa, 300, 200, 250, 400, 450 shunaqa. Sizni nima ishlatishingizga qarab mana shunaqa narxlab ketaveradi. Bu yerda masalan uchun Acer Spin yoki Acer Switch bor, misol uchun bular ham IT'ga bemalol tushadigan Core 7 8G 256 ekran IPS Metal Corps tagi pachetka zo'r, hamma komfort shakl bor. Narxi 230-240 atrofida chiqadigan notebook shunaqa ko'p bizda. Endi navbat igrovoy noutbukimizga. Borini avzo qilamiz. Yetmay qolsa yana keyingi videoda avzo qilaman bemalol. Bu MC noutbukimiz, MC Core 7 11. Bu ishlagan kuni bir kun ishlagan, bir kun deyarli. Hot ideal, masalan o'zi ko'rinishi ham aytib qo'yadi qanaqa qilgani. Plomasman turibdi hali. Dokument korobkali. Tagi klaviaturasi pachetka, RGB klaviatura, Core 7 protsessor, 11-inchi pokoleniya. Zavodskoy 8 ga operatorga, 512 SSD, videokarta RTX 3050, bemalol PUBG, Dota, gamerlar, masalan uchun bundan tashqari AutoCAD, 3D Max grafik dizaynga bemalol zo'r tushadigan noutbukimiz. Buning narxi $610. Ideal holat Core 7 10 shunaqa. Undan tashqari nega boshqa noutbuklarimiz ham bor. Uning narxlarini hozir hammasi aytamiz sizlarga. Lenovo noutbukimiz, Lenovo Ryzen 5, ya'ni 5600. Masalan, Ryzen 5 5600, Core 5 undan yaxshi. Sababi bunda 6 yadro, 12 potok. Bunda 4 yadro, 8 potok bo'ladi. Bunda yadrolar kuchli. Bunda 16 GB operativka, tagi pachetka 1 TB SSD bor. Dokument korobkali, Lenovo Gaming, videokarta GTX 1650, o'yinlarga bemalol uchun grafik dizaynga, masalan AWS Store, Premiere Pro, 3D Max, AutoCAD hammasini bemalol ko'taradigan, o'yin ham kezgo, o'yin ham bemalol ko'taradigan, PUBG ko'taradigan, hammasini ko'taradi o'yinlarni. Buning narxi $420. Shunaqa, yana ham kelsak beramiz, buni kelsang. Shunaqa igrovoylar narxlari juda arzon bizda. Bundan ham narxlar kelsa beriladi, igrovoylar albatta.
Xuddi shunday qilib mana endi masalan Lenovo Gaming bor, Core i5 10, bu ham 16 ga 1 TB plus 128 SSD bor. Igroyda hammasini bizda ko'pchiligi endi qisman yangi bo'lsa, unga qo'yilmaydi. Qolganlarida hammasi operatsiyasi 16 qilingan yoki SSD 500 yoki 1 TB SSD qo'yilganmadi. Core i5 10-chi pakalini 16 GB operativki 512 GB SSD. Bu shunaqa video karta GTX 1650 yillik bir xil, lekin Ryzen 5 bundan kuchliroq. Narxi ham bir xil. Hammasi dakin korobkali, garantiya bir oy. Agar buni to'liq ko'raman desang, bizda Telegram kanalimizga a'zo bo'lasizlar, Note Pro kanalimizga a'zo bo'lasizlar. Shunaqa, bizda AMC notebookimiz bor. Core i5 10 ideal holatda. Qanchadir vaqt ishlatilgan, lekin ko'rinishi juda ham ideal holatda. 5 bahodan 5 baho. Bu 16 GB operativki, 512 GB SSD, video karta GTX 1650. MSI biz hamma bilsa kerak, bu igroy notebook hisoblanadi. Ham ko'rinishi ham qulay, ko'tarilishga ham juda udobni, vazni ham juda yengil. Bu AutoCAD, 3D Max, Photoshop hammasini ko'taradi. Bu narxi 380-390 atrofi chiqadi. 380-390 dollar atrofi chiqadi mana. Ko'rib turibsiz, 4ta bor bir xil MSI notebookimiz mana. Qora. Bemalol chiqadi. Undan tashqari ROX6 bor, biz uchun ROX6 Ryzen 7 16 operativki, bu DDR5 512 GB SSD, ekranga esa 144 Hz, klaviatura RGB, Ryzen 7 6000 seriyasi DDR5 bo'ladi. Bular narxlari 620, 630 atrofida chiqadi. Hammasi dokument korobkasi bor, garantiya bir oy beriladi. Bizda notlarimiz ko'pchiligi shunaqa. Video karta hammasi RTX. Hozir RTX hozir eng yaxshi, eng ommabop video karta. Buni gamerlar hammasi o'zi tushunadi. HP Omen Core 7 10-chi pakalini ideal, juda quvvati zo'r, zaryadlari ham hamma joyi zo'r, kullilari juda yaxshi, ahajni juda yaxshi. 16 GB operativki, 512 GB SSD, video karta RTX 3060, ya'ni 6 GB video karta, RTX 3060 6 GB. Bunda ekran kengashlari juda ham, ekranlari ham juda IPS, juda komfort. Narxlari 630-620 dollar chiqadi. Video karta 3050 emas, bu 3060. Ya'ni 6 GB video karta. Buni hozir ko'rgan bo'lsangiz, gamerlar yaxshi tushunadi bu narsani, yoki grafiklar juda yaxshi tushunadi, chunki 6 GB video karta qimmat turadi. Narxi 630-620 chiqadi. Victus Core i5 12-chi pakalini video karta GTX 1650, ekranga esa 144 Hz, tagi pachetka Victus juda ham hozir ommabop, hamma bilsa kerak buni Victusni. Narxi 460-470 atrofida chiqadi. 460 dollar, 470 atrofida chiqadi Victuslar. Acer Nitro 5 Core i5 12 11lari bor bizda. Ekranga esa 144 Hz, video karta 3060, 6 GB video kartasi zo'r. Tagi pachetka RGB klaviatura, 16 operativki, 512 GB SSD. Da hammasini dokument korobkasi bor, ko'rinishi ideal. Bizda gamerlar hammasi yaxshi bo'ladi. Agar holat yomon, qirilgan, shirilgan, batareyasi o'lgan bo'lsa, aytamiz, hammasi aytiladi. Bizda hamma gamerlar hammasi o'z hammasi zo'r, taxlangan, SSD qo'yilgan, Asus baland bo'ladi, hammasi shunaqa bo'ladi. Narxi 600 dollar chiqadi. Lenovo Legion 5. Legion buni hamma bilsa kerak, dokument korobkali, juda zo'r, ko'rinishi ham, dizayni ham yaxshi. Ko'pchilik ham juda ham yaxshi chiqqan Legion 5. Core i5 9-chi pakaliniya, 16 GB operativki, 1 TB SSD va qo'shimcha 128 SSD'si bor. Bunda ham video karta 1660, video karta 6 GB. Bunda ham video karta 16 GB. Buni narxi 400 dollar shunaqa. Bemalol o'yinlar, AutoCAD, Photoshop, hamma o'yinlar tushadi. Masalan, hozir men sizlarga afzal qilgan notlarimiz hammasi o'sha deyarli hamma o'yinni ko'taradigan notlar hammasi. Hammasi shu bemalol, shu siz xohlagan o'yinni ishlataverasiz. Narxi 500 dollarmi, 600 dollarmi o'yin ko'taradi, faqat komfortligi o'sha pulni narxiga qarab farqlanadi o'sha narsa. Keyingisi Lenovo Legion Pro 5. Buni hamma biz juda legendarni va juda qimmat notebook hisoblanadi. Sifati ham o'shanga yarasha. Bu Core 7 2 bir xil, 2 ham Legion 5.
Fakat bu Legion 5 Pro en so'nggi model. Bu Legion'ni o'zi. Ko'rinishi bir xil. Bu Core 7. Core 7 paketining 11 16 GB operativka 1 TB SSD videokarta RTX 3050 ko'rinishi juda ham zo'r. Juda ekran gersi. Hammasi hozir bu yerda ekrani 144 Hz bo'lsa, bunda 165 Hz. Hammasi ekrani Full HD IPS bo'lsa, bunda bu 2K ekran. Hammasi tiniq ekran, juda tiniq ekran bo'ladi. Narxi puliga yarasha 670 dollar chiqadi. Demak, o'yinlar, gratisdan hammasini ko'taradi. Xullas, bizni kanalimizga kimdir qiziqsa, kanalimizga shu YouTube'da qo'yib ketamiz. Note Pro Telegram kanaliga kirasizlar. Telegram kanalimizda hammasi obzor qilib berilgan. Barcha viloyatlarga dastavka bor. Dastavka narxi 39 ming so'mdan boshlanadi, 39 ming 38 boshlanadi. Barcha viloyatlarning shaharlardagi tuman markazlarigacha yetkazib beriladi. Boshlang'ich to'lov, masalan, noutbukni zakaz qilasiz va 100 ming tashlaysiz. Bu kafolat, ya'ni zakaz ham beriladi. Qolgan pulni borib siz noutbuk olasiz, olib ko'rib, yoqib ko'rib ishlatasiz. Undan keyin pul tashlab beriladi. Ungacha pul tashlab berilmaydi. Barcha viloyatga pochtamiz bor, dastavka bor, hamma viloyatlarga dastavka qilib beriladi. Narxlari hozir ko'ringandek, aytilganlar boshqa hech qanaqa qo'shimcha narx qo'yilmagan, qo'shimcha narx berilmaydi. Komment ko'raman, komment yozib qo'yiladi. Narxlari unaqa emas, bunaqa emas. Haqiqatan shunaqa narx, misol uchun bemalol do'konga kelib ko'rishingiz mumkin. Agar bu noutbuk qomiq, bu noutbukimiz aksiyada tugagan bo'lsa, yana shunaqa o'xshagan noutbuklarni top 5 ga harakat qilamiz hammasi narxlari. Hammasi narx shunaqa. Keyingi videoda ko'rishguncha, xayr.